Hörmətli əziz qarindaşlar, hammalarınki şu joy vaqt xayrli olsun. Mening ismim Tug'luq Hamid, Shvetsiyaning poytaxti Stokgolmda yashayman. Men ota-onamniki nahaq kesilib ketganligi uchun Shvetsiyaning poytaxti Stokgolmda ota-onamni Xitoyniki turmushidan qutqizib chiqish va Xitoy hukumatiga bo'lgan norozilik namoyishini boshlagan. Shundaqla uzundan beri Dünya Uyg'ur qurultayiniki ichidagi ba'zi birlar bilan aralashish va bularni tushunish orqali qilayotgan ishlarniki noto'g'ri butunlay 180 gradusda noto'g'ri ekanligini bilib yetib, shuning uchun bular meniki o'sha yerdagi odam qo'yib, meniki hissiyotimdan foydalanib, meni qaqsoq qildi, undan keyin jasuslik qilmoqchi bo'ldi. Shuning bilan men o'zimniki uyqumni darhol ichib, agar kendi shu oldiga chiqib bir qator haqiqatlarni oshkorlamasam, balki bular menga zararli qo'llansinib, ben chiqishdan bilib ketganligim tufaylidan o'ltirib yetanmaydi. Tomoqlarga birini senib sarang qilib qo'yib yoki bo'lmasa bo'lmasa shunda ilindirib mengib shunda qo'panmas qilib qo'yib, undan keyin oxirida o'zlari sesitib qilmoqchi. Tunugun mavu Norvegiyadagi Abdurshid Muattarning dadasi degan gapga ma'ni men chiqamdi bilmayman, anglab beqinglar. Mana shu ovozni men angladim. Men keldi. Mangıl kartına eşledim. Qarindoshlar, ovozni angladinglar? Mana bu shu Norvegiyadagi Muattarniki dadasiniki shu manga degan gapi. Mana chunki men tunugun shu sotni ichayotganligim uchun shuningga shu sotnikini menga bitta debdi. To'g'ri. Men kelgan chaqda Shvetsiyada, to'g'ri, shu Finlandiyadan Shvetsiyaga qatnaydigan paraxotda men shu servis, ya'ni shu debdi tozalaydigan ishlagan. Uningdan yonmayman, uning oldidami deganman, o'zimniki tushundirgan. Seninki texnik kallang ichilmabdi qara. Men Shvetsiyaga kelib, Shvetsiyada tozalik qilsammi, yana birdan qilsammi, Xitoy uchun ishlamadim. Buningga Uyg'ur ma'rifatga nijot turg'un kafolat berdi. Men bir Xitoyning oshxonasida qochib boqmadim, bir Xitoyninkida bir ishlarni qilib boqmadim, o'zimni deydi doim nijot turg'un akamiz. Bu degan burun qishda, amma adam Yevropaga kelgan chaqda yo'ldan boshlaydi. To'g'ri, o'qish kelganim to'g'ri. O'qamadim emas. Chunki bu yerni men yashashni xohlamadim. Men ketkim batdi, lekin cho'nglarniki bilan mishada tavsiyasidan qilib qoldim. Hozir Shvetsiyaningki temir yo'l idorasida ishlayman. Sen
Muşundaq depse, andan keyin Dolqin Aysaga muşta tillib olay dedi depse, bu ovozlarni ep qo'ydik. Bu gaplar yaxshi qilibsa, unda o'zi biz Germaniyaningki istixborotagacha tushib boqayli. Men bu do'stlarimga deb qo'ydim shu ovozni shu Amerikadagi shu ishlarni qilayotgan odamlarga, advokatlarga, Rodney Dixon apandilarga beringlar. Men qaysi vaqtda Dolqin Aysaga shunday gap qildim. Bizningki telefonlarningki mening nomerim qachon bir Dolqin Aysaga kirib ketdi yoki va boshqa nomerlar Shvetsiyadan meningcha shu Dilshod Rashid yo bir qanchasi ularga telefon qilmasa odatda jiqadan telefon qilmaydi deb o'ylayman. Men telefon qilib boqmadim, ham bunday gapni qilmadim. Endi Abdurshid sana kelaylik. Abdurshid, seninki qizing ikki qatimliq sotninki chaqirtmidi. Dunyo Uyg'ur qurultiyi sening qizingni to'qitmoqchi bo'ldi, po'qoldi, ham po'qib bo'ldi. Sen ayoling Oysha Musa degan nervin bilan Dunyo Uyg'ur qurultiyiga kirmasda u yoqda janjal qurmatdi, sotsialning pulini yetding, tilamchilik qilib yuratding, chamadoningni so'rab, ayollarning uyi ayollarning kirib yuratding, og'riq ayollarni o'ynab so'zlab ko'p eqitib yurgansan. U men emas. Seni nayti bir shalloq, bir nachar odam deb o'zingninki ayoli o'zing ko'chaga chiqib Norvegiya xalqini sestirib ekansan, xotiningni sestirib ekansan, xotining seni sestirdi. Qachonki Dunyo Uyg'ur qurultiyiga kirgandan keyin shikolarning orasida muhabbatlar paydo bo'ldi. Ayoling o'rtasiga yuguradigan bo'ldi. Ayolingning o'rtasiga inisi voqea, muattar degan qizingni Turkiyaga BDTninki tarjimonlik u bu vaqtlar bir ishlar bilan avatibsa, arxivlarni to'plabsa, o ishlarni biz bilamiz, Turkiyalik qarindoshlar biladi, deb berganlar bor. Butun narsalar bor. Shuning bilan kirib Dunyo Uyg'ur qurultiyiniki boshda tegidan ko'taradigan bo'lsa, sen bir so'lamchi dada. U qiz agar Dunyo Uyg'ur qurultiyi ishlamay, shu uyingda sen ashna xarajatini ko'tarib boqqan bo'lsang, sen chichib yetading, tushundingmi? Qiz bola edim pul tepsang akirib berayotqashqa, shuningga hammanglar qo'shal pul bilan uning oldida jangi jidal qurmaydigan oila hozir mushu ishlar bilan mushunda. Seninki qizing sot kollegiyasi so'radi. Milliondan 3 milliongacha mushundaq baka desa, bu qo'pib shuning bilan mening qo'limdagi materialda damdo yoki appisning bir nimasiki nastikidamdo, ya'ni nima desa, shu 5567 deydi. Bu sanni bu qizlarga kim taqlab berdi? Sotchining qo'lida 1 milliondan 3 milliongacha material buning qo'lida. Xo'p, o'ltagan, chopqan, qopqan dedi, siyoyaning qo'lida shunchalik material chiqadiki, bu sening qizingning qo'liga nerdan keldi 5567 degansan. Xo'sh, endi yana bir gap. Sen bo'ylaminki biz to'qini chuvib chiqmaguncha buningga radiya bermaysan. Mushuninkini biz qo'lab chiqmagan bo'lsak, senlar mushta quturmayding. Tushundingmi? Mushu YouTube'da yetilib ketadi. Men unda oson jidalga kirmayman. Menga xeyli odam uni avatmoqda, mani qil deb men aql suzgichimdan o'tkazib, atrofimdagi do'stlar bilan maslahatlashib, men qanday bo'ldi dedi. Bu 500 ming kishinikini men chiqarmadim, tushundingmi? Kanning to'tiqi. Uni men chiqarmadim. Bilmayman. Lekin men do'stlarim bilan 5567 deganni biz do'stlarimizdan tip chiqib shuni qilgan biz. Hatto inglizchaning tegiga mengtoxallar uchun xat, uyg'urcha xat o'qolmaydiganlar uchun xansocha, uyg'urcha qilib yozib bosdik. Tushundingmi? Sening qizing ashada laqvadak ijarab, sotmoqchi. Va sening qizing Bergenda universitetida naynaqchish. Og'zimga bir gap, og'zimni ochma Abdurshid, tushundingmi? Qo'ng'on qilam tiqib bitmasanda ko'tninki. Sen mening o'zing shaxsiyatimga tegmay deb qolsa, menchi qara shvetning qo'ng'ini jusammi, po'qini tazasammi, qayerlar sanatoriyasi ishlasammi, axlat to'ksammi, men vijdonim bilan yashadim. Men g'ururim bilan yashadim. Men pokiz yashadim. Shu meyaga chiqib hammani dalalayman. Tushundingmi? Sen unda qilmading, sen dalanmaysan. Sen işte hajika o'tirsan. Bu jalobning onasi. Uning degan, seninki qizing mushu gaplarni shu sotda dedi. Tushundingmi? Sening qizing sotning ichida hijarab, naynaqshib, uning chaqchaqib, buning ichida yuribdi. Talafatash qilib, tushundingmi? Sen aniq deb qo'yay. O sotninkini
hozir kelimiz qayerdan qayerga. Nimişki eşek senin kızın o'tirishib qoldi, nimişki ashu san eşek yeb qoldi, uni dunyo Uyg'ur qurultaydigilardan so'ramay, meni tillamsa, va qizimning qo'li qanday chiqib qoldi deb, sening qizing hayotini vatanda yashab boqmasa, ko't. Senin qizing 13 yosh vaqtida Norvegiyaga kelgan bo'lsa, sening qizingning kommunistning ideyasi bor ekan. Norvegiyaning sunishgan bilan aql süzgüchidan bir narsani süzib chiqarolmaydi ekan, tushundingmi? Oldiga chiqib, mana menga bergan yoki manda bo'lgan, men mana degandim deb shuni e'tirof qiladigan narsa yo'qki. Agar o'sha g'arbliklarnikidek g'arbning bolalari bo'lsa, chiqib shu gapni qiladi. Tushundingmi? Bu bir sana. Mayada Mavo Amerikadagi RFA'da ishlaydigan Bekram Sintash. Bu yosh tadqiqotchi muhattar hech qachon 1,5 million Uyg'ur lagerda degan yo'q, basotchi savol so'ramadi, balki sud kollegiyasidagi bir ayol sotchi shundoq dedi, sizlarning dokumentinglarda 1 milliondan 3 milliongacha Uyg'ur daftar zal iniqsan qancha o'tirib qo'ya olamsizlar degan. Bu qiz muhattar boshda sotchiningki savolini to'liq anqirib bo'lolmay, bu sonlarning nerdan to'planganligini, ya'ni o'z dokumentin kirgizilgan, meningcha ko'p tutqun qilinganlarning sonini tilga oldi. Bekram Sintash, chapa yapsangmi, shunda chapa yapamsa. Bu o'zining dokumentini sunadigan bir onasining haqqi ama bu xalqning ishi, bu sot emas-ku endi. Sen endi ilaqi tilinib bo'lgan narsa degina. Shuningga meningcha ko'p tutqun qilganlarning sonini tilga oldi. Ham sotchidan savolingizni bir qayta takrorlasangiz dedi. Sotchi ayol bu tutqundagi umumiy kishilar sonininki o'lchamlik nomerini belgilab bo'lamdi dedi. Shuning bilan muattar uni aniqlash oson emas deb o'z qo'lida bor aniq salomat ma'lumotlar 5000 dan ko'p Uyg'urning arxivlashtirilgan tutqun isbotlar ekanligini tushuntirdi. Bekram Sintash, adang hidayilo, kup poyuz mangıdı. Adang hidayilo, tushundingmi? Men odda angla. 5000 dan ortiq qo'linga arxivlashtirilganini. Bu sotni ichishninki maqsadi Pompeo chiqargan siyosiy qarorni suslashtirish. 3 milliondan 1 milliondan 3 milliongacha siyosiylashtirilgan Amerikaninki sobiq Amerikaninki prezidenti Trump afandininki tashqi ishlar ministri sobiq ministr Mike Pompeo afandininki Jumhuriyat Xalq Cumhuriyati Uyg'urlarninki ustidan irqiy qirg'inchilik qilyapti deganni ma qizvalar borni yoki o'chagishni kelib o'chirib suslashtiryapti. 5567 bilan sen chiniqib muskulni, oqsilni miyaringga ichibsa, miyaringga badanga ichadigan narsani miyaringga ichibsa, doktorxonaga berib tekshirib baq. Kalninki maydonchiqi. O'z dokumentida 1 milliondan 3 milliongacha Uyg'urlar tutilgan deb yozib turib, qanday bo'lib buni 5000 deydi? Buningdan Amerikadagi Zubayra tinib oldi. Dunyo Uyg'ur qurultayining qilgan ishi emas bu. Buni biz bilmaymiz deb mana Xitoyninki asli nimasi bor-da? Xitoy o'zi ishiltidi, poq chiqsa biz tonimaymiz deydi. Mana Dunyo Uyg'ur qurultayininki. Zubayraning SMS'lari onasidan chiqaryaptimi to'pga kelgandan 5000 deydi, bu 5000 degan qo'lda bor tutqun arxivi. 5000 tutqun arxivi ekanda qo'lda. Buni hamma sotchi muxbirlar to'liq tushundi. Bu dialogda hech kim 500 mingning gapini qo'y. 500 ming degan bo'lsa, bu yaxshi bo'ladi, ko'tik. Bu yosh tadqiqotchi qiz muhattar Uyg'ur soti doklatidan guvohlik bergan 4 Uyg'urning biri. Bu nima deb dokulat berdi, nima deb guvohlik berdi? Bu ochimachisi buningki hech qachon bir lagerda bo'lmasa, ya dadisi Abdurashid opsim Oysha Musaningki bir tuqqanlar kirgan to'g'riliq bir isbot yoki birning to'plagan narsa yo'qsa, bu nima deb berdi? Bu kim? Bu Osloda o'qamdi yoki magistr bo'lamdi, prikazchik bo'lamdi, bizga ne ya? NASA'da o'qiganlarmi taqir-tuqir so'zlab yursa? Bundaq yosh tadqiqotchilarimizningki chiqqanlardan xushal bo'lishimiz kerak. Boshda lagerning ichidagi 3 millionni 5500 sanchi qara, sening qalamingchi qara, ko'tib qapti refiya kirgandan yo'q. Sening qalaming ko'tib qapti. Burun xeli bu tuzuk narsani yozatding. Yozmaydan endi bo'ladi, o'qib qo'ysa ko'zning qichig'ini chiqarganga. Xushal bo'lishimiz kerak. Men xushal bo'lmayman shaxsan. Chet elda nima to'la doktorlik unvoni to'la bor Uyg'urlar to'la 40 necha doktorlik guvohlik bergan mutaxassislardan faqat Bekram Sintash, Ruqiya Tuluch, Abdikim Idris muattar ilqot. Yo Alloh, bu sizlarning qalpoqlaringlar yomon ulug' chiqib bordi-juma. Bu Bekram Sintash sen bu adamning ishiga javob berolmay yo'qolib ketganding.
sening adang shu bir valvoq bir yo'lninki projektdan olgan sintash oltin ko'rikninki zodi jo'nyangdan kelganlar bilan adang shu uyg'ur samiyat uyg'ur mollalarini tillab dinni kamsitib qilib ketayotgan adangning eri arab ku ikkinchi eri sen kayningga qarab ketib anandan keyin gap qil cho'ng so'zlar bakram tushundingmi sanga chiqib man asli do'lqin qambir bilan yo'gab turib salay degandim manga cho'nglar bo'ldi u cho'ng odam bu yerda pensiyaga chiqqan u bu uni gap qilma bo'ldi shuning o'ziga gap qil dedi man sanga gap qilyapman Bakram Sinta, seninki shu Ruqiya Turdish to'g'riliq menda ochiq ma'lumot yoki uchur hech qanday narsa yo'q. Men bilmayman va'dimizni. Abdukim Idrisni bilsa, ikki bolasini tashlab etib, qanqir tashlab etib, xotinini tashlab etib, umrida Misrdan o'qib kelib Germaniyada bir katman to'p chopmagan, ayoli ishlab oq ko'ynaklarni yoqisini qara qilmay, ikki bolani, ikki o'g'ilni tug'ib berib, tez qilsa, bir so'rilib bu yerda shundaroq nima shu vatsaning davoning ichidagilar uningdiki muattar deganing mana muattar deganingni ko'rdik sizlarni ko'ryapmiz ey Bakram sen bu yer chapa yopadigan ishni qilma man seni o'tab ketgandim o'zing chapa yopib ketgansan manmi chapanga tushliq o'zimniki narsamni deb qo'ydim anandan keyin uyg'ur sotninki kollegiyasida o'tganda olim Sitov shundoq degandi voy shu uyg'ur xalqaro jinoiy ishlar sudi arizni qaytirib etdi shu Rodney Dixon degan apandim shu London sotiga qatnashdi u bu mundoq deb turib gaplarni qilgandi shu chog'da voy shu uyg'ur sotmish London sotini ko'dab qo'yadi olim degan latg'ilab sen bizni uyg'urlar injitiyini people qilishqa seninki Rabia Qodir Umar Qanot Abbos oilasi seninki nimang bor tushundingmi hamda man Facebook'imga Estringa akimiznikini ishlab chiqarganini o'zimniki chiqarib qo'ydim mana shuni ko'ringlar shu uyg'ur xatlar yozig'lar xalqaro jinoiy ishlar sotininki advokati Rodney Dixon apandim uyg'ur sud kollegiyasininki bosh sudchisi Jafuri Nice apandimga degan gaplar degan JS apandimniki Dixon apandi siz yaxshi bilasiz bu bir xalq sudi bu sotning hozir qadar ichilishi bu sotga ehtiyoji bor kishilarningki talabi bilan ichilyotidi ya'ni Xitoy planlab bergan dunyo uyg'ur qurultayidagi cho'shq amganlarning ehtiyoji bilan ichilyotidi milliy munofiqlarning bilan ichilyotidi tadqiqotchilar bilan ichilyotidi degan gap uyg'ur kallangni ashmani ubda angla ammo bu sot kollegiyamizningki o'zi betaraflik xususiyatiga ega bo'ldi bu sot betaraflik ya'ni hech qanday qaror chiqarolmaydigan biz nim qilmaymiz degan gap Shi Jinping Angliyaning nervisini tegib shamdoniki imtiyozlarni 50 yillik to'xtamni ip tashlab etdi ma'nosi degan bu Angliyada ma'nosi degan bu bir nima deymiz endi ana 3 million uyg'urnikini 5700 ga 5567 ga tushirib qo'ygan nima tursa ega hargiz aktiv rolga ega emas men degan gapda emasmi ashadagi sotda maydonda bo'layotgan men hammani yetib qo'ydim ammo siz butunlay o'xshamagan nishonni ko'zda tutganda guruhga tava va bu guruhga vakillik qildingiz ular bo'lsa guruhga vakillik qildingiz yana birisini deyotdi ama Londondagi dunyo uyg'ur qurultiyi ochgan sotning ichida Amerikadagi Salih Xudoyor boshchiligidagi surgun hukumatning ismini qo'yadi ular bo'lsa Sharq Turkiston surgun hukumati siz ham ular uchun normal advokat qiladigan xizmatni qilyapsiz deyotdi Angliyadagi bosh sudchi Jafri apandim Dixon apandimga shu gapni qilyapti buni tilga ilishimning sababi Xitoy Xalq Jumhuriyati bu sud kollegiyasida o'zining vakili yo'q bu sudda Xitoyningki hech qanday vakili yo'q ya'ni Xitoy tarafidan bu sud kollegiyasiga vakil avatdimi deyli ular cho'qim bu vakil qilayotgan guruhning qiziqish nuqtasi arzi ya'ni ustidan axlash tartishga qilishga tirishidi o'zini uxlashga o'zini axlashga advokat ustidan talash tartishga tirishidi deydi Xitoyningki nacharligi
U chaqda bu sud kollegiyasi Xitoyninki radiyasiga qarshi dalil isbotlarning bor yo'qligini so'rashga majbur bo'lamiz. Bu vaqtda siz xalqaro jinoiy sudga tayyorlagan qimmatli dalil isbotlarni o'tirg'a qo'yishingizga to'g'ri keladi. Manda bir qo'ttabi motorlar naqsh etilgan sahnada anda isil tayyorlagan materiallarni o'rniga qo'yishingizga to'g'ri keladi deb biz uchun mana sud kollegiyasining bosh sudchisi biz uchun gapiryapti. Biz Xitoyninki o'tirg'a qo'yishi mumkinchilik bo'lgan radiyalarni oldin o'ylab qo'yishimiz zarurdir. Shuning uchun agar Xitoy shunday qilsa, bu sud kollegiyasida siz tayyorlagan dalil isbotlarni bu yerda oshkorlasin desa, siz qanday javob berasiz? Deydi. Anlaşdыңmı? Masudga chapayib atqanlar, ma qizolninki qilgan xatoliqiga qilib o'zingcha meni texi Abdurashid sen anda deb tilab ketsa to'g'ri ishilsam nima bo'pti? Yenkagan chog'da hamma odam ishlaydi, birisi doza qiladi, birisi suv ichida ishlaydi, birisi qochiydi, birisi tozlaydi. Bizga noldan boshlaymiz. Durikka keladigan na ish bor? Ishladim, pul topdim, opam dadamni Turkiyaga keldim, o'ynatdim, aramga beringlar deb pullarni berdim. Buni mishak jamoatlar bo'ladi, adlarimiz, aqlimiz Turkiyadagi. Opam dadamni bir rozi qildim, mana hozir yana roziligini qilyapman. Mushlar uchun tirishyapman, Uyg'ur xalqi uchun tirishyapman. Bir o'zim chiqib butun hammasining oldida supurib tozalab menyapman. Erkin tekasninkini kelsa, bu erkin tekas yo'qra, tekasdan G'ulji shaharninki, bizning mahalliga, sharqlarga olchar chiqqan narsa u. Ashadimi biron ashu imomlarni chiqib turg'izmagan narsa, uning enisi Abdurasul Sho'g'rosh deb qo'yamda. Shu o'yla qilvinchon yatavrigan chol yo'g'o mis qozon yastib, ashaga berib Xitoylar polo o'tib bergan. Aningdagi u yerdan qaytib kelib, chivo chiqqanniki, Urumchi qirg'inchilik chiqqanniki 6-7-da Xitoylar Uyg'urlar o'tgan chaqda aningdagi Xitoylarga shu mis qozonda polo o'tib bergan. Manda jalobdan olsa bu, tushundingmi? Erkin hojim deb ketirgansa, ey, va sizga hojimingga seninki unda duo ibodatli unda bo'lgan narsa Xudoyim qabul qilmaydi. Bu bölümüz erkin hacimli o Kanada çuakayda yana bir İspanyollik $100 bergan o'zi o'tirib olib to'pladi jalab xotindak valaqshiydigan narsa. Ana qurultay yana ashindalarning bolalarni akildi, ana ashindalarning qizlarini akildi. Olarning dadlari kommunist ideyada Xitoy prezidenti olan ideyasi o'zgarmagan bo'lg'achqa shuning anda mavzuning bayan tamoq edi jalabning olishi olib tushirgan ko't. Bunlarga pur chiqmas, bunlarga pur chiqmas qo'ydim men sana dedim qo'l taltakni. Sen texin imdavatsa, sen olsa solam emas men. Qizimni 6 başı, qizingni 6 pashvozini orsa solab qo'ysa, kim bilmaydi do'qonning pashvozligini? Kim bilmaydi paratyo'rin qashdan pashvozligini, kim bilmaydi chatrashdan hammasi chalayshangular oqadigan pampar taqab cho'digan chatir qilgan. Do'lqinninki qunga o'tirgan tivitimi menga shunda yo'dat ko'tat qiladigan bo'lsa, men do'lqinga hech qachon unda telefon qilib boqmadim. Ham qilmayman. Biz Germaniyaning istixborotini tushib boqayli, Shvetsiyaning istixborotiga tushib boqayli, o'ynab boqayli birga bir. Sen birga qaq deb ketibsan. O'zingcha lökchaklarda kela ondan atali birga bir. İşte küçük çoşqa amgan. Xotiningmi nachar nima, o'zingmi nachar nima, butun Norvegiya ses ketgan nima, seninki qurultayniki. Ko'tirib falongunchilarniki. Xotin ishqilanda turib, ashna bilan yashab pul tepib, qishgan nimalar. Ben Shvetsiya temir yo'lda ishlayman. Akalarim bilan birga ketilib tijorat qilaman. Fangdaydan uy mulk ya ilib, uy qurib, uy setib, bu ishtim bor. Temir yo'lda ishlayman. Meni bir tal chapinimning puliga sen bir qurib usti beshingni o'ngshab, anandagi teshig'i chiqsa, tushundingmi? Şomaşta gaplar, qarindoshlar. O'shqallimizni ochaylik. Xitoy demokratiya kasimi bizga foydasi yo'q, Uyg'urlar demokratiya kasi bilasanaydi. Teshida turayotganlar ota-onasi kirmaganlarni balkim qirib etishi mumkin. Kishilik huquq u degan narsalarni 20 yildan beri, hammasi 70 yildan beri qilib boqdi, oqmidi. Avtonomda yashab boqdi, qarindoshlar. Oqmidi, endi bir mustaqillik deb boqayli. Bular dalanma atidi-ku. Mana men Skandinaviyaningki poytaxti hisoblamasi Skandinaviyaning shu Shvetsiya, Norvegiya, Finlandiya Skandinaviyaga kirmaydi arasa, ular ayrim. Daniya, shu Islandiyaningki Shvetsiya, shu Stockholm iqtisod markazi ham Akasiya poytaxt.
muhim rol o'ynaydigan yerlarning birisi. Shvetsiyami Skandinaviyadagi muhim davlatlarninki birisi. Hozir Shvetsiyami Norvegiya bilan Danmark bilan qaytilib shu Skandinaviyaniki NATOsini qurib chiqamiz deb tayyorlik qilyapti. Dunyo vaziyatida nihoyatda cho'ng o'zgarishlar bo'lyapti qarindoshlar. Xitoymi Shimoliy Muz okeani tavasiga takliflarni olib kelyapti. Shuningga butun davlatlar uyg'onyapti. Biz nima ishga uyg'onmaymiz qarindoshlar? Jahon bizga o'ngchi kelyapsa. Mana yillardan beri mishada Shvetsiyada yoki Shimoliy Yevropada kim menga o'xshash oldiga chiqib independence topmoqda, kim menga o'xshash biz Uyg'urlarimiz Sharq Turkistonga mustaqillik topmoqda, kim mendek 300 necha kun namoyish qilmoqda. Mayli qanday qilgan bo'lsam chiqib qildim hisob. Shuningga qarindoshlar uyg'onayli. Bir odam yerga chiqib so'zlab berayotgandan keyin buningga bunday qanday pishni fasatlarni qilganlarnikiga oldinglar anglab yetinglar, ko'rib yetinglar. Undan keyin aql süzgüchimizni o'tkazib, xalqimizni ko'z oldimizga kelib, bu qanjoqlar deganchu, shu basa, yatig'ini qilib bersa, shu yesa, issiz, shunday xeylar kirib o'tsa, Starbucks bu bitta kiyimini olsa, bitta qo'qongini olsa, bo'ldi, bu tarjimonlik qilib talab aytish oldingi materialni nimaligini bilmay so'zlab yursa, shundaq narsaga cho'ng qurultaydek bo'lgan odam nima qilamda ana Zubayra Amerikadan Japanni tiplam chiqibdi. Voy, buni dunyo Uyg'ur qurilishi bilan aloqasi yo'q. Qanday aloqasi bo'lmaydi dunyo Uyg'ur qurilishi? Qalning yuzimisi. Zubayra degan. Shu ashunda. Shuningga cho'qim chiqib radiyo bildirish tegish narsaga radiyo bildirish kerak. Men hech narsadan qo'rqmayman. Kelayli. To'lqin Aysoq telefon qilgan bo'lsam, Shvetsiya bexatarlik idorasiga berib, tekshirsin telefonimni. Germaniya istixbarotlari tekshirsin. Ama Abdurshid gapni qilib yaxshi qilsa, ma fayz oldu, ma fayzim var ekan. Hamda biz ham bilan da Despacito o'ynaymiz endi. Shuni bilaman. Qarindoshlar, buningdan keyin mana mushtaq sezgir nuqtalarga diqqat qilinglar. Mening Facebook'imda chiqargan narsalarga diqqat qilinglar. Menga yurak yoki qo'llash yoki tegib meni maqtab yozish hech narsa kerak emas. Ashni ko'rib, kallanglarninki ichilsa, nima qilish kerakligimizni nimada yo'lda mengish kerakligimizni shuni bilsanglar men sizdan qo'shal. Menga 100 tal yurak, 1000 tal komentar hech narsa kerak emas. YouTube'dagi O'yg'on Uyg'ur, qilish Uyg'ur degan programmalarga kirib, biz chiqargan narsalarni ko'rsanglar bo'ladi. Qanday gap. Shuning bilan Xudoyim omonat hammanglarga omonchilik tilayman. Shanba kuni qurultay yana 2 kun dam olgan bo'ldi. Hamsa Xudoyim omonat. Qarindoshlar, yana bir deb qo'y. Hammanglar o'zinglarni to'van ko'manglar. Hammanglar shu dunyoga kelgan bir chempion. Hammanglar dadanglarninki nurg'unlagan shu spermalarning ichidagi nurg'un minglagan spermalarning ichidagi bir tal urug' chiqib sizlar bu dunyoga barliq kelgan. Shuningga sizlar shu spermaninki ichidagi urug'larning ichidagi eng chempion urug' sizlar. Shuningga men o'zimni chempion deb o'zimni hisoblayman. Shuningga har bir qarindoshlar o'zini hargiz kamsitmaslik kerak. Mayli pulingiz bo'ling, mayli pulingiz bo'lmang, mayli siz obro'yingiz bilan, mayli sizningki bir ishingiz o'ng bo'lsin, ishingiz tart bo'lsin, siz hargiz psixologiyani buzmang. Siz shu dunyodagi chempion. Sizlar apangiz, dadangiz shu dunyoga kelganka, sizmi ota-onangizningki a'tvorliq bolalari. Ma'va Abdurshid degan meni ashta deb o'ylamadi emasmi? Meni ashta ma'ma xalqning bolasi, meni qurultaydagilar qilib ketibdi. Shuning bilan ochiq so'zlarni demay, meni degan shunda tillab ketganda, Xudoyimning qudrati bilan osh piqit pichoydin akab mening qo'limga qizini tashlab qo'ydi. Ashta gap. Kufrlik qilmanglar, cho'ng so'zlamanglar, haq turinglar, iymon insof bo'linglar. Kishining haqqiga sanamanglar. Qurultaydagilardek haqning xotiniga ko'z tikmanglar, haqning eriga ko'z tikmanglar. O'zinglarninki halol turmushinglar bilan pokiz baxtiyorat yashanglar. Xudoyim omonat qarindoshlar, hamsa men tushib ketdim.